Qizlar, hozir qo'g'irchog'imizni soch haqida aytib o'tmoqchiman. Qaranglar, mana shunaqa jingalak sochlar qilgim kelyapti. Juda ham shirin chiqadi. Bu jingalakni qanaqa qildim? Oddiy biror narsani to'qib ko'rasizlar, undan keyin so'kib yuborasizlar. So'kkanlaringda shunaqa o'zi jingalak bo'ladi. Lekin bu ipni turiga yoki o'zlaringni to'qishlaringa ham bog'liq. Mana shunaqa jingalak sochlar bo'ldi. Ko'rdilaringmi? Shunaqa soch qo'yganimdan keyin buni mana qirqib chiqdim. Ya'ni qanchalik uzunlikda xohlasam, shunchalik uzunlikda qirqdim. Mana qaranglar. Shuncha ip qirqdim. Qirqqandan keyin o'rtasidan ushadi. Ushagandan keyin sochimizga ekamiz buni. Qaranglar. Mana ikkitasini ishlatdim. Xohlasangizlar bittasi bittadan ham ulasalaring bo'ladi. Shu tepadagi yumaloq joydan boshlaymiz. Kirdik. Sochimizni oldik. Chiqdik. Va shu sochni hammasini buni ichidan o'tkazamiz. Shag'ini ozgina tortib qo'yamiz. Mana shunday bo'lib o'zlari xohlaganlaringcha ko'plikda, xohlaganlaringcha qalinlikda sochlarda ekib chiqsalaring bo'ladi. Mana. Shu joyiga, yoniga ham hozir ko'rsatib beraman. O'rtasidan ushaymiz. Kirdik. Chiqardik. Va buni ichidan o'tkazdik. Ko'rdilaringmi? Shunaqasi aylanasiga, hozir mana shu qatorni aylanasiga qilib chiqaman. Mana qizlar, ko'ryapsizlar-a, shunaqa jingalak sochlarimiz bo'lyapti. Endi sochlarni qanaqa qilib hozir to'ldirib chiqaman men. Video ko'payib ketmasin deb ko'rsatmadim. Qanaqa qilib qilish o'zlaringa bog'liq. Masalan, agar sochini to'plab qo'ymoqchi bo'lsalaring tepaga, shularni yarimini olasizlar. Hozir yana ham ko'proq bo'ladi, bitta oz. Mana yarmini olib, bularni cho'lka qilib kesib qo'ysalaring bo'ladi. Kaltiroq-kaltiroq qilib, keyin bu yarmini shunday qilib og'iga bantik taqib qo'ysalaring bo'ladi. Hozir men tugagandan keyin ko'rsataman. Mana qizlar, sochini ko'ryapsizlar-a? Mana bir qator, orqasidan yana bir qator. Shunday qilib o'zlaring xohlaganlaringcha ko'p soch ulashlaring mumkin. Mana qanchalik ko'p ulasalaring, shu joyida shunchalik oz ko'rinadi. Nimasi boshini o'zi soch bilan yopib tashlaysizlar. Mana bundan keyin xohlaganlaringcha turmak qilishlaring mumkin. Prichoska. Sizlarga. Qizlar, qulog'ini qilish juda ham oson. Mana qaranglar, sehrli halqa olamiz. Sehrli halqaning ichiga 6 dona petla to'qiymiz. Shu bilan qulog'i bo'ladi. 1 2 3 4 5 6. 6 dona to'qiganimizdan keyin shu ipini tortamiz. Bu ipini ham kesamiz. Mana buni yaxshilab tortaylik va bu ipini chiqaramiz. Chiqardik. Chiqarganimizdan keyin mana shunaqa bitta quloqcha bo'ldi va xohlasangiz shu ikkala ipni bir-biriga bog'lab qo'ysalaringiz ham bo'ladi. Undan keyin bu qulog'iga igna o'tkazib shu qulog'ini to'g'risiga shu joyga tikamiz. Mana ko'rdilaringmi? Men shu ko'zidan bir qator pastga tikdim. Ko'zidan, ko'zi tugagan joydan bir qator pastga tikdim. Buni ham shunday o'lchab bir qator pastga shu joyiga tikib qo'yaman, juda oson. Undan keyin boshini bir-biriga ulash. Hozir men ulamayman, sochini tugatgandan keyin ulayman, lekin ko'rsatib beraman. Ulash uchun mana shu tayyorlaganimizni kirgizamiz. Kirgizgandan keyin uzun ip qoldirgandim. Shu ipni men ikki qavat qilib o'tkazib olaman, pishiqroq bo'lsin deb. Mana shunday qilib o'tkazib oldim, ikki qavat qilib. Keyin kuklamızı yaxşılab mülçəlləb, qulağını qolu tarafıga mülçəlləb, mənə şundakı qalib gördülərini. Şu boynudan
Bitta bo'ynidan, bitta boshidan, bitta bo'ynidan, bitta boshidan olib tikib ketamiz. Bittasini ko'rsatib beraman, qaranglar. Shunday bitta oldim, bitta petlarni chiqardim. Shu joyi eng muhim joyi, bog'ini yaxshilab tikinglar. Keyin boshlaring chiqib ketib qolmasin. Mana. Mana. Endi bitta boshidan olaman. Bitta petli olamiz mana. Shunaqa qilib petla. Shunday qilib kameraga to'kish tikish qiyin qizlar, shuning uchun o'zlaring tikinglar. Man sochi bilan bitgan holini, rasmini tashiman. Keyingi darslarimizda kiyimlarini tikishni boshlaymiz. Kiyimlarini, soskasini. Mana ko'ryapsizlar, уже bog'lanyapti. Shunday qilib, kuklamiz tayyor.